tushda kir yuvishning ta'birlari. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda tushda ko'rilgan kir yuvuvchi inson bu g'am va anduhni ketkazuvchi kishiga ishora bo'lishi keltirilgan. Tushda inson libosi kir ekanligini ko'rishi bu dini buzuq ekanligi va yomon ishlar qilishini anglatadi. Agarda kir bo'lgan libosini yuvayotgan bo'lsa, bu tavba qilishini va to'g'ri yo'lga qaytishini bildiradi. Inson tushida yuvayotgan kiyimini yirtilib ketganini ko'rsa, bu ko'ngilsizlik bo'lishiga, agar yirtilgan kiyimni tikkanini ko'rsa, bu balo-ofatdan qutulishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida yuvgan libosi oqarganini ko'rsa, bu tavba qilib ko'p yaxshiliklar topishini anglatadi. Bordiyu yuvgan kiyimi oqarmagan bo'lsa, bu kishini gunoh ishlardan qaytmaganligini bildiradi. Shu bilan birga tushda kir yuvish bu din yo'liga qaytishni va halol mol topishni bildirishini ham qo'shimcha qilsa bo'ladi. Kanalimizga a'zo bo'ling va tushlaringiz nimalarga ishora bo'lishi haqida bilishda davom eting.